Qarasizlar. Qanday partnyor kelyapti? Будущий mashina, mush, yolg'iz insonlar uchun. Albatta bu общий расклад, umumiy расклад. Shaxsiy raskladlar bo'yicha WhatsAppga murojaat qilasizlar. WhatsApp profilimda ko'rsatib qo'ydim. Telegram kanalim zlom bo'ldi, shu bois o'chirishga majbur bo'ldim. Katta bosimni ko'tara olmadi shekilli. Telefonimdan kirib izlamat qilishdi. Faqat Telegram kanal ochmadim. Shu bois WhatsAppga murojaat qilinglar, shaxsiy rasklad kerak bo'lganlar. Bu yerda общий raskladlar keragini o'zingizlarga olinglar, lekin maslahat beraman, shaxsiy rasklad ko'rsatishga. Qanday partnyor kiradi hayotingizga? Bu jufti yo'q insonlar, turmush qurmoqchi bo'lgan insonlar va energiyasidan uzoq yil yolg'iz bo'lgan insonlar. Sila. Pentakli. Уже yoqyapti menga energiyasi. Очень сильный. Kuchli ayol, kuchli erkak kiradi. Общительный, харизматичный, если женщина харизматичная, energiyasi borda, o'ziga yarasha maginiyalarda ayol, erkaklar sizlarning hayotingizga maginiyalar kiradi. Очень красивый, juda ham chiroyli ayollar, latofatli ayollar, tabassumi chiroyli, tabiiy chiroyli ayollar-da yana. Hozir sun'iy bo'lib ketdi-yu hamma yog'imiz bir xil. Standart. Unaqa emas. Ko'zlari chiroyli, kulishlari chiroyli, tabiiy chiroyli ayollar. Krasota от Бога deydi-yu, shunaqa. Sizga o'zi qanaqa inson kerak? Energiyasidan tushunishim bo'yicha men topgan insonlar yozib ketinglar, to'g'ri aytyapmanmi, yo'qmi endi. Menga ham qiziqdi. Men endi общий raskladda aytaman bu narsani. Sizlarga o'zingizga o'xshagan insonlar kerak. Meni raskladimni ko'rayotganlar, mana shu 3 oydan beri ko'rayotganlar, kuchli insonlarni tortganman men o'zimga o'xshagan. Ведьмаки, ведьмы меня смотрят. Ведьмаки, ведьмы degani ведающий мужчина, ведающая женщина. Maksili hayotingizga bitta yaxshi niyat bilan hayotingizga o'sha niyatlarni kirgiza olasizlar. Demak, sizga харизматичный, заботливый, общительный, стабильный, asosiysi между нами химия bo'lsin deyapsiz. Talabingiz shu. Sizlarning shunaqa talab qo'yasizlar. Endi imperator kiradi. Ayollar uchun imperator, erkaklar uchun imperatriца. Страстный мужчина, женщина, страстная. Химия xohlayapsizlar внутри. Sizlar uchun lev bo'ladi, erkaklar uchun levitsa bo'ladi, lekin boshqalar uchunda, lekin sizga котенок bo'ladi erkaklar. Такой миленький, добренький. Amr qilinglar. Денежный человек.